Assalomu alaykum. Ushbu video darsligimizda sizlarga Demet tizimida amaliyotchi hamshira qay tartibda patronajni rejalashtirishini ko'rsatib tushuntirib beraman. Demak, Demet tizimiga kirganimizdan so'ng panellar ro'yxatidan patronaj paneli ustiga bosamiz va rejalashtirish ustiga bosamiz. Kerakli bemorni qidirish uchun qidirish maydoniga bemorning ism-sharifini kiritamiz. Rejalashtirish sanasini belgilaymiz. Kerakli uchastkani tanlaymiz va bu yerda ko'rib turganingizdek kerakli bemor chiqib keldi. Bu yerdan hamshirani tanlaymiz. Patronajning maqsadini tanlaymiz va rejalashtirishni tasdiqlash uchun tasdiqlash belgisini qo'yamiz. Demak, shunday qilib patronajni rejalashtirish tartibi shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.